86 qism 51 sabab namozdagi qavllar ma'nosini tushunib yetish 4-chisi basmala ma'nosi basmala so'zi bismillahirrohmanirrohim ning qisqartma shaklidir uning ma'nosi quyidagicha o'z zotida sifatida yagona ibodat qilish uchun eng munosib Alloh nomi bilan boshlayman. Undan o'zga iloh yo'q. Alloh o'ta mehribon, rahimli zotdir. Mo'min inson doim Allohni yodida saqlaydi. Har bir halol yoki muboh ishni, xususan yeyish, ichish, kiyinish, masjidga kirish, u yerdan chiqish, ulovga minish kundalik yumush va hokazolarni boshlashdan oldin u zot ismini zikr etadi. Jahiliyat davrida mushriklar biron ish boshlamoqchi bo'lishsa, Lotning ismi bilan, Uzzoning ismi bilan deyishardi. Bundan farqli o'laroq mo'min banda har bir ahamiyatli ishni Alloh ismi bilan boshlaydi. Zero bismillohsiz bajarilgan ishning barakasi bo'lmaydi. Bunday ish oxiriga yetmaydi, kutilgan natijani bermaydi. Qolaversa, Alloh nomi tilga olinsa, shayton yashirinadi. Iblis vasvasasini faqat Allohni eslash bilan qaytariladi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.